Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan taqdim etilgan ma'lumotlarga qaraganda, respublikamizda akademik litseylar 65 tani tashkil etib, shundan hududlarda 40 bitta, vazirlik tasarrufida 40 ta, xorijiy oliy ta'lim muassasalari tasarrufida esa 3 tani tashkil etadi. O'quvchilar soni jami 25580 nafar bo'lib, shulardan birinchi bosqichda 13337 nafar, ikkinchi bosqichda 12243 nafar o'quvchilar tahsil olib kelishmoqda. Prezidentimizning 2020 yil 3-dekabrdagi iqtidorli yoshlarni saralab olish tizimi va akademik litseylar faoliyatini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan akademik litseylar faoliyati yanada takomillashtirildi. Ushbu qarorlar talablari asosida vazirlikning iqtidorli yoshlarni saralash, akademik litseylar va ixtisoslashgan ta'lim muassasalari bo'limi tomonidan ilg'or xorijiy tajribani o'rgangan holda 2 yillik ta'lim tizimi uchun ilk bor o'rta maxsus ta'limning davlat ta'lim standarti ishlab chiqildi va tasdiqlandi. Bugungi kunda 4 ta ta'lim yo'nalishida, ya'ni bular aniq fanlar, tabiiy fanlar, ijtimoiy gumanitar fanlar hamda xorijiy tillar yo'nalishi bo'yicha fanlardan chuqurlashtirilgan holda tahsil olishadi. Bu o'quvchilarga respublika bo'yicha 2627 nafar o'qituvchilar ta'lim berib kelishmoqda. Akademik litseylar faoliyatini zamon talablariga mos holda takomillashtirish, o'quv jarayonining ta'lim sifatini oshirish bo'yicha bir qator vazifalar belgilangan. Qaror ijrosi yuzasidan ta'lim muassasalarida zamon talablariga mos zamonaviy texnologiyalar asosida 4 ta malaka talabi, mazkur malaka talablari asosida 11 ta ta'lim yo'nalishi bo'yicha 26 ta fandan o'quv dasturlari yangilandi. Bundan tashqari mazkur o'quv dasturlari asosida, o'quv rejalari asosida zamonaviy yangi avlod darsliklari yaratildi. Bular 38 nomda yangi avlod darsliklari yaratildi. Undan tashqari muqobil darsliklar yaratildi. Aytib o'tish lozim, ta'lim bosqichlari uzluksizligini ta'minlash maqsadida oliy ta'lim muassasalarining turdosh ta'lim yo'nalishlarida takroran o'qitiladigan fanlar akademik litseylar o'quv dasturidagi tegishli fanlar bilan unifikatsiya qilindi. Akademik litseylarda o'quv jarayonini tashkil qilish bo'yicha mavjud me'yoriy hujjatlar Finlandiya, Germaniya, Fransiya kabi davlatlarning, rivojlangan davlatlarning tajribalari asosida butun respublikadan mutaxassislar yig'ilgan va oliy ta'lim muassasalaridan, akademik litseylardan va boshqa sohalardan mutaxassislar jamlanib, o'sha jahon tajribasi tahlil qilinib, o'sha olingan tajribalar o'quv me'yoriy hujjatlarga kiritilgan. Akademik litseyda qanday xorijiy tajribalarga asosan dasturlarni amalga oshirishyapti, o'qitishyapti va natijalar qanday bo'lyapti? Finlandiya tajribasi akademik litseyimizda yo'lga qo'yilgan. O'tgan yildan boshlab qo'shimcha til sifatida akademik litseyimizda xorijiy finlandiyalik fin tili bo'yicha mutaxassis jalb qilingan Natalya Proxorova doimiy ravishda faoliyat olib boradi. Ko'rsatkichlarga keladigan bo'lsak, masalan, faqat oddiy shu o'qishga kirish ko'rsatkichini oladigan bo'lsak, bu geometrik progressiya bilan o'sib boryapti. Misol uchun, shu aytganimdek, 3 yil oldin masalan, akademik litseyni o'qishga kirish ko'rsatkichi 50% tashkil qilgan bo'lsa, hozirgi kunda 93% tashkil qiladi. Litseyga hujjat topshiruvchilar yagona interaktiv davlat xizmatlari portali hamda Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirlik rasmiy veb-sayti orqali ro'yxatdan o'tkazish jarayonlari to'liq raqamlashtirildi. Umumta'lim maktablarining 9 sinf bitiruvchilarini akademik litseylarga saralab olish tartibi avvallari bir bosqichda, ya'ni davlat test markazi tomonidan o'tkazilardi va o'quvchilar shu olgan ballarga nisbatan kirish ko'rsatkichlari aniqlanardi. Yangi tartib joriy etildi. Bunda tartib shundan iboratki, ikki bosqichdan iborat bo'ldi. Akademik litsey bo'ysunuvidagi oliy ta'lim muassasasi nazorati ostida dastlabki yozma imtihon o'tkaziladi. Mazkur yozma imtihondan o'tgan o'quvchilar davlat test markazi tomonidan o'tkaziladigan test sinovlarida belgilangan fanlarda test topshirish uchun ishtirok etishadi. Eski o'quv rejadagi fanlar shu qarorda belgilangan tartibda umum ta'lim fanlarini hisobiga chuqurlashtirgan fanlarning foizi 50%ga oshirildi. Bugungi kunda 2021-22 o'quv yildan boshlab aynan shu o'quv rejasida o'quvchilar tahsil olishmoqda.
Har bir akademik litseyda barcha fanlardan eng yuqori o'zlashtirish ko'rsatkichiga ega bo'lgan o'quvchilarga akademik litseyimiz iftixori stipendiyasini berish joriy etildi. Shuningdek, chet tilini bilish darajasini aniqlash va malaka sertifikatini berish bo'yicha akademik litseylarning o'quvchilari uchun bepul test sinovlarini tashkil etish yo'lga qo'yildi. Hozirda akademik litseyimizda 425 nafar o'quvchi o'qiydi. Ularning 141 nafari hozirda IELTS va milliy sertifikatlarini qo'lga kiritib, oldindan o'zlarini universitetlarga kirish masalasini hal qilib qo'yishgan. O'tgan yilda akademik litsey bitiruvchilarining 93% oliy ta'lim muassasalariga kirish imkoniyatiga ega bo'lishgan. Undan oldingi yildan agar taqqoslab aytadigan bo'lsak, 2020-2021 o'quv yili yakunlari bo'yicha bitiruvchilarimizning 86% universitetlarga kirishga muvaffaq bo'lishgan. Chuqurlashtirilgan fanlar kichik-kichik guruhlarga bo'lib o'qitilishi belgilandi. Ya'ni misol uchun oldin guruhlar 30 kishi yoki 40 kishidan iborat bo'lgan bo'lsa, hozirda guruhlarni qat'iy maksimal soni belgilangan, ya'ni bu 26 kishidan iborat. Undan ortiq o'quvchi guruhda o'qish mumkin emas. Chuqurlashtirilgan fanlar ular 26 kishi, ya'ni 2 ga bo'lib 13 kishidan kichik guruh qilib o'qitiladi. Bu o'z navbatda bolaga o'sha chuqurlashtirilgan fanni yanada yaxshiroq yetib borishiga va bilimlarni o'zlashtirishiga yordam beradi. Men Toshkent Davlat iqtisod universiteti akademik litsey 2-bosqich talabasiman. Hozirda litseyda tashkil qilingan matematika va ingliz tili to'garaklariga muntazam qatnashib kelmoqdaman va buning natijasida turli xil xalqaro sertifikatlarga egallashga muvaffaq bo'ldim. Bulardan Duolingo va SAT sertifikatlarini sanab o'tsak arziydi. Bu sertifikatlar yordamida dünyanın nüfuzli üniversitelerine topşurdum. Bunlardan Amerika'daki Duke, Abu Dhabi'deki New York Üniversitesi ve New York'daki Stony Brook Üniversitelerini sanab o'tsak bo'ladi. Ve umumi hisobda şu üniversitelerden 350 bin dolarga yakın grant miqdorini yutdim. O'quvchilarga a'lo baho olgan yuqori ko'rsatkichli o'quvchilarga stipendiyalar joriy qilinganligi. Bunun natijasida shu yaratilgan imkoniyatlar yosh avlodda o'quvchilarimizni o'z bilimlarini yana ham yaxshiroq o'zlashtirishga, yangi bilimlarga qiziqishini uyg'otishdi. Faoliyat yuritayotgan pedagogik xodimlarimizni o'z ustilarida ishlab, malakalarini yana mustahkamlashdi. Asosiy stimul sifatida xizmat qilib kelmoqda. Ma'lumot uchun 2020-2021 o'quv yilida akademik litsey o'quvchilarining 633 nafari xorijiy tillarni bilish to'g'risidagi sertifikatga ega bo'lgan bo'lsa, 2021-2022 o'quv yilida ushbu ko'rsatkich 3703 nafarni tashkil etdi. Shundan 1342 nafari milliy sertifikat, 2361 nafari xalqaro sertifikat hisoblanadi. Bir qancha sertifikatlardan yuqori natijalarni qayd etdim. Ularga misol qilib IELTS va SAT ni olishimiz mumkin. IELTS'dan 7.5, SAT'dan 1370 balni qo'lga kiritdim. Va menga litseyni zo'r yordami tekkan tarafi, ya'ni bu yerda asosan matematika ingliz tiliga ixtisoslashgandek, ya'ni ko'proq fanlar, ko'proq dars soatlari, dars mashg'ulotlari ingliz tili va matematika uchun bag'ishlanadi. Va shunday yaxshi imkoniyat bo'ldiki, o'sha imtihonlar tayyorlatgan paytimda, kurslarga borgan paytimda va kurslarda ham, litseyda ham tayyorlanish imkoni menda mavjud bo'ldi. Oliy ta'lim muassasalari hamda akademik litseylar o'rtasida hamkorlikni yaxshilash maqsadida 454 ta oliy ta'lim muassasalarining kafedralarini akademik litseylarga metodik yordam ko'rsatish uchun biriktirildi. Akademik litseyimizda har yili yo'l xaritasi ishlab chiqiladi va Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti rektori tomonidan tasdiqlanadi. Ushbu yo'l xaritaga binoan biz har bir punktini sifatli
bajarışka harakat kılıp, şulanı icrası tariqası da mana 2022 yıl 1. sentyabrdan boşlap, akademik liseyimiz qarşıda oku markazı tashkil kılındı. Oku markazı da okuçularını, nafakat akademik liseyi okuçularını, balkim atraftan barcha abuturiyentlerini, akademik liseyi ya ki üniversiteye kırmakçı bugün abuturiyentlerini, biz bu oku kurslarımızda tayarlab, asosiy yo'nalishlarimiz bo'lgan ingliz tili, tarix, matematika, rus va o'zbek tillari bo'yicha oku kurslarini tashkil qilganmiz. Litseylar faoliyatini yanada takomillashtirish, moddiy texnik bazasini yangilash uchun oliy ta'lim muassasalari tomonidan so'nggi 2 yilda jami 45 milliard so'mdan ko'p mablag' ajratildi. Qarorga asosan akademik litsey o'quvchilari uchun chuqurlashtirilgan fanlardan darsliklar tayyorlash va chop etish vazifasi belgilangan. Mazkur topshiriqlarga muvofiq asosan respublika oliy ta'lim muassasalari tasarrufidagi mavjud 71 ta harbiy vazirlik va idoralar tasarrufidagi 20 ta jami 91 ta akademik litseylarda tahsil oluvchi o'quvchilar uchun chuqurlashtirilgan zamonaviy darsliklar chop etish jarayonida. Moskva davlat xalqaro munosabatlar instituti hamda Rossiya milliy tadqiqotlar universiteti oliy iqtisodiyot maktabi bilan hamkorlikda qo'shma dasturlar amalga oshirilmoqda. Akademik litseyimizda jami 36 nafar oliy toifali asosiy o'qituvchilar hamda 10 nafar o'rindosh o'qituvchilar faoliyat yurityapti. O'qituvchilarimiz o'z ustlarida tinmay ish olib boradilar. O'quv metodik qo'llanmalar hozir nashrga tayyorlanyapti. O'quv uslubiy qo'llanmalar nashrga tayyorlanyapti. Ma'lumotlarga ko'ra, akademik litsey bitiruvchilarini oliy ta'lim muassasalariga kirish ko'rsatkichlari 2019-2020 o'quv yilida 63% ni, 2020-2021 o'quv yilida 83% ni, 2021-2022 o'quv yilida 88% ni tashkil etdi. Hozirgi kunda akademik litseyimizda 555 ta o'quvchi tahsil olmoqda, 1- va 2- kurslarda. Asosan 2 ta yo'nalish, aniq fanlar yo'nalishi, ijtimoiy gumanitar yo'nalishi bo'yicha o'quvchilarimiz tahsil olmoqda. Va bugun bu yilgi rejamiz 3-chi yo'nalish, ya'ni xorijiy tillar yo'nalishi bo'yicha 3-chi yo'nalishga ham o'quvchilar qabul qilmoqchimiz. 2021 yil akademik litseyimiz talabalari ichida oliy ta'lim muassasasiga o'qishga kirgan o'quvchilarimiz 87% ni tashkil qilgan bo'lsa, 2022 yil esa 96% ni tashkil qildi. Bizning litseyimiz respublika bo'yicha 65 ta akademik litseylar ichida 1-5 talikka, ya'ni 5-chi o'rinda turamiz. Lekin xorijiy til bilish sertifikatlari bo'yicha, ya'ni IELTS milliy xorijiy til bilish sertifikati sifr bo'yicha 1-chi o'rinni egallaganmiz. Bu ko'rsatkich o'tgan 2-3 yillar ilgari 2-3 o'rinlarda bo'lsak, bugungi kunga kelib biz 1-chi o'rinni egallashga muvaffaq bo'ldik. Akademik litseylarda faoliyat yuritayotgan 628 nafar xorijiy til o'qituvchilarining 485 nafari til bilish darajasi bo'yicha xalqaro va milliy sertifikatga ega bo'lib, shundan 257 nafari xalqaro sertifikat, 226 nafari esa milliy sertifikat hisoblanadi. 2020-2021 o'quv yilida ushbu ko'rsatkich 42% ni tashkil etgan bo'lsa, 2021-2022 o'quv yilida 77% ga ko'tarildi. Akademik litsey o'quvchilarini bitirib ketgunlarga qadar kamida bitta xorijiy tilni o'zlashtirishlari uchun malakali yuqori talablarga javob beradigan pedagoglar ham muhim ahamiyatga ega. Bu borada akademik litseyda qay darajadagi pedagoglar faoliyat yurityapti? Akademik litseyda bizda xorijiy til sifatida ingliz tili va nemis tili o'qitiladi. Aniq bir ustozlar tomonidan vazifalar berilib, bu vazifalarni ular nazariy bilimlarni amaliy bilimga, ya'ni praktik ko'rinishda qandaydir bir dasturlar yaratish yoki bir media hozirgi ijtimoiy tarmoqlar rivojlangan davrda bir roliklar yaratish, ularni kompyuter texnologiyalari yordamida montaj qilish, uslublarni qo'llab yangiliklar yaratish bo'yicha faoliyat olib borishadi.
Liseylarda 30-35 nafar bir guruhda o'quvchi o'qigan bo'lsa, hozirgi kunda prezidentimiz qaror asosida bitta guruhda maksimal darajada 26 nafar o'quvchi o'qiydi va chuqurlashtirilgan fanlar, ya'ni ingliz va matematika fanlari ikkiga bo'lingan holatda, ya'ni bitta guruhda 12-13 o'quvchidan iborat bo'lib ishlash tashkillashtirilgan. Pedagoglar misolda aytadigan bo'lsak, bu ham biz uchun juda ko'p yangiliklar va qulayliklar yaratildi. Aynan ingliz tili fani o'qituvchilari uchun milliy sertifikat C1 va unga tenglashtirilgan xorijiy sertifikatga ega bo'lgan o'qituvchilarni misol uchun oylik maoshlariga 50% rag'bat qo'shildi. 2021-2022 o'quv yildagi asosiy fan olimpiadasining 4-chi respublika bosqichida jami 10 nafar o'quvchi sovrindor bo'ldi. Shundan 4 nafari 1-chi o'rin, 2 nafari 2-chi o'rin, 4 nafari 3-chi o'rinni qo'lga kiritishdi. Shuningdek, xalqaro fan olimpiadalarida akademik litsey o'quvchilari tomonidan 2019 yilda 2 ta kumush, 6 ta bronza, 2020 yilda 2 ta oltin, 5 ta kumush qo'lga kiritilgan bo'lsa, ushbu ko'rsatkich 2021-2022 o'quv yilida 3 ta oltin, 3 ta kumush va bitta bronza medallariga sazovor bo'lishdi. Akademik litseyimiz faoliyatining asosiy maqsadi Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetiga aynan saralangan yoshlarni tanlab olib, ularni shu xalqaro huquq, xalqaro iqtisodiyot, xalqaro munosabatlar sohasida yoshlarni yetishtirib chiqarib, ularni shu bugungi kunda O'zbekiston Respublikasining tashqi siyosatini, O'zbekistonning qiziqishlarini xalqaro maydonda himoya qila oladigan yoshlarni yetishtirib chiqarishdir. Akademik litseyimizdagi iqtidorli o'quvchilarni hamda pedagogik kadrlarni rag'batlantirish maqsadida bu yil 6 ta o'quvchimizni litseyimiz iftixori deb aniqladik va ularni moddiy rag'batlantirib, akademik litseyimiz tomonidan ularni ota-onalariga va o'zlariga e'tibor qaratildi. Ma'lumotlarga qaraganda 2023-2024 o'quv yilidan boshlab guruh jurnali, reyting daftarchasi, o'quv mashg'ulotlari, imtihon jadvallari, o'quvchilar o'zlashtirishi, davomat, diplom hamda akademik ma'lumotnomalar to'liq raqamlashtiriladi. Umuman olganda, akademik litseylarda ta'lim sifatini muntazam ravishda oshirib borish o'quv jarayoniga zamonaviy pedagogik, axborot-kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etish uchun keng imkoniyatlar eshigini ochadi.